ulamolarimiz aytadilar dunyoda yashashlikdan bitta dona vazifa bor shu vazifani tashlab biz boshqa vazifalarni qilamiz hammud dunyo dunyo g'amini yelkamizga yuklaymiz xuddiki biz bo'lmasak dunyo turmaydiganga o'xshaydi dunyoni g'amini yelkamizga yuklaymizda harakat qilaveramiz yigirma to'rt soat harakat qilamiz hammud dunyo lillah dunyoni g'ami allohni zimmasida yoki bo'lmasa hammur rizq hammamizni bugun boshimizni egib turgan narsa shu masjidga xotirjam bir soat kira olmasligimizga sabab bo'lgan narsa rizqimizni tashvishi ishim ko'p deymiz vaholanki hammur rizq alalloh rizqni tashvishi rizqni g'ami ollohni zimmasida olloh yaratgan olloh rizqingizni beraman degan like. yoki bo'lmasa g'ot yoki mustaqbal kelajakni tashvishi ertaga nima bo'lar ekan keyingi kun nima bo'larkan ikki ming yigirma uchinchi yilga borib falon bo'larkan ikki ming elliginchi yilga borib gaz tugar ekan hali kelmagan yillar haqida tashvishimiz bor kechalari uyqumizni qochiradi kecha ollohniki ertangi kun ollohniki